Barchaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, sizlar bilan yana men Azizbek Odilov va ekraningiz qarshida yana. Assalomu alaykum hamma-hammaga do'stlar. Hozir boricha ko'pchilik dehqonlar kam, lekin iloji boricha dehqonlarga sumka qildik. Variantga ham, naqdga ham, bank yo'liga ham har turdan bor. Ertaga hafta kuniga juma, Andijon mashina bozorida xudo xohlasa ko'rishamiz. Aziz do'stlar, naqd pul qilinglar, bozor yurib qolgan, imkon qadar o'sha bosishyapti hozir. Nima desam bo'ladi? Bozorlar chaqqon bo'lib qolgan, imkon qadar sizlarga variantni qidirib, to'g'risi hozir 15 minutda misol 10 minut videoda olib qo'ygan bo'lsak, jicha uzoq bo'lyapti. Ya'ni vaqtimiz ko'p ketib qolyapti. Bozor yurib qolgan. Keyin hamma mashinalarni ham egasi ko'nmaydi. U birinchi o'rinda, keyin mashinalar tanlab to'lab, iloji boricha chiroylisi sizga qilyapmiz. Captiva xohlovchilar bo'lsa, 12 ming atrofida Captiva chiqargan Islomjonning ham kanaliga o'ting. Sog' bo'linglar. Siz O'zbekiston fuqarosimisiz, lekin chet elda ishlayapsizmi? Oilangizga pul yuborishda ovoragarchiliklar va yuqori foizlardan charchadingizmi? Unda sizga TestPay ilovasini tavsiya etamiz. Bizning xizmatlar orqali chet elda turib, o'z yaqinlaringiz hamda oila a'zolaringizga hech qanday foizsiz tezkor pul o'tkazmalarini amalga oshirishingiz mumkin. Xizmatlarimiz orqali istalgan vaqtda hech qanday komissiyasiz O'zbekistonning Uzcard va Humo kartalariga, barcha aloqa operatorlari, internet provayderlari va kommunal xizmatlar uchun bir zumda pul o'tkazishingiz mumkin. Play Market va App Store'dan TestPay ilovasini yuklab oling va yaqinlaringizni quvontiring. Xo'p, hurmatli obunachilar, ko'rib o'tamiz. Firma nomerdagi 2014 224 000 km yurgan Gansvetda stalnoy dedi. 886 000 ekan, zadniy vid kamera bor, firma ekan faqat. Firmani ham muammosi yo'q, chiqarib olasiz shu generalni qilinmaydi. Ishonarli firma bo'lsa, ko'pchilik pitovkada yuradi, pitovkada. Pitovkada yurgandan nomingizga chiqarib olganingiz yaxshi. Firma bo'lsa, ozgina muammo bo'lib qoladi. Ko'pchilik aytishadi, firma yo'q bo'lib ketsa, mashinani ham tortib qo'yishadi deyishadi. Bu narsaga hech boshimga tushmagan, lekin shu aytganda ham nomingizda mashina bo'lgani yaxshi baribir. Oldirqa kamera mana monitorli yurganini ko'rdik. 224 000 poli cho'qollari bor. Salon holati yaxshi. Pozitsiyasi esa 1. Orqani ochdimmi? Ochilmayapti. Aka, metani bor orqada. Motor holat. Motor yaxshimi aka? Klapan kuydimi hozir? Ko'rsatyapsiz. Ha, motor hadoy zo'r. Kraska qayerda? Uni oldi krili va oldi eshigida, boshqa joyda yo'q. Narxi qancha aka buni? 7200. Bozor qancha so'rashdi aka? 6 yamdagi bitib qolaman axir. 7 nipasi. Hali bir savdo qoyga yo'q. Aytganim 6.5 ming naqd sanalsa ham bitmaydi baribir. 67 68 67 68 atrofida xudolasa kelishtirib qolinadi. Variantlari yo'qmi aka sizda? Bu firma qanaqa, o'zingiz firmangizmi aka bu? Ha. Chiqarib beramiz. Chiqarib berasiz-a? Bo'l, nomini yetkazib olaveradi. Kraska bitta oldi eshik va buni qanotda motor hadoyi yaxshi. Yurgan 224 000 balonlari zo'r. Shu, boshqa aybi yo'q ekan mashinaning oldorqa kameralar bilan. Orqada 100 tali qo'yilganmi? Orqani ochalmadim-da, mayli. 100 tali metanlari bor ekan. Dehqondan asos aka. Anjon nomerda ekan-da. Nomeringiz necha aka? 93. 93lik. 691. 797. 77 88. Biz Sof savdo magazinining ofisidamiz. Mana bu ko'rib turgan mahsulotlaringizning har bittasini Moskva Sankt-Peterburgdan ofislarimiz olishingiz mumkin. Dastavkamiz 1 soatda, O'zbekistonda esa 1 kunda amalga oshiriladi. Endi qolaversa boshqa shaharlar, boshqa davlatlardagi pochtalaringiz именно shu ko'rinishda yetib boradi. Ko'rib turibsiz, har birta mahsulotni upakovka qilayotganda vizitkalarimiz bo'ladi obязательно. Solib upakovka qilib, xuddi shu ko'rinishga keladi-da, pochtangiz 1 kun ichida tushadi. 3 kun, 4 kunda pasilkani qabul qilishingiz mumkin. Bemalol zakaz qilishingiz mumkin. Videoning ostida nomerlarimiz qoldiramiz. Operatorlarimiz javob berishadi. 1009 hurmatli obunachilar, Lacetti avtomashinasi 6000 kami bor deyishyapti. Ko'raylikchi. Aka, qayerda mashinasi? Andijonmi? O'zingiz qayersiz? Qayerdan, ha? Namangandan. Ha, generalni deyuribsiz, ha, demak. Dehqondan, ha? Bo'ldi. Qancha bo'ldi o'g'ingizga?
5 ay. Mana menda bu olinga endi pul kerak sotilyaptimi yo boshqa mashina olasizmi? Boshqa mashina. Variantga berasizmi aka buni yo'mi? Yo, naqdga. Pozitsiyasi 1 ekan aka buni. Xo'sh. 1-1. Qancha yurgan? 640 ming yurgan. Aka mana Lacetti'ni opsiz. Ilgari minganmisiz, minmaganmisiz mana Lacetti? Rasxod tomonlama qanaqa, yaxshimi? Mana Lacetti zotda. Yaxshi. Baloni yaxshi. 100 tali temir metan bilan 250 yurasmi? Yo, 220-230 yuriladi ekan mana, bilib oldinglar. Bilmaganlar. Men bu narsani ko'pchilikdan so'raganman, ko'pchilikdan maqlaman, faqat men sizlarga realniroq bo'lish uchun so'rayapman. Hali realni qiladi, o'zim bilmaganga aniq qilib, chunki o'shanda anig'ini aytishyapti mana. O'zim uchun so'rasam boshqa. Kalitdami? Realni so'rasam sizlarga oydinroq bo'ladi. Bu tushunlar deb aytayapman. Ko'pchilikka qiziq shu rasxodi ham baribir. Zapaske bor, balonlar bor, metani bor, yuztalik. Kuchiga ham bor ekan bu yerda. Kraskasi qatida aka. Ha? 50-60%. Oldidami, orqadami aka kraska? Yonboshdami? Aka mana siz ham olgan ekansiz, dehqon ekansiz. Qarang mana, olgan odam. Mashinani bir kaltak bo'lmaganmi-ku oldidan yo dumalab yo boshqa? Nima uchun kraska bo'lgan ekan 60%? Chaqachib qo'ygan, bo'ldi. Qancha so'rashdi bozor aka buni? 5.5. Hozir moshdan umuman rasxod yo'qmi? Moy yemayaptimi? Dehqonga beraverasmi 55ga aka foydalanmasin, o'sha dehqon minsin shuni. Pulidan foydalanmasin, o'sha mashinani minib foydalansin. Bo'laveradimi? Telefon qilarsizmi? Variant yo'q, naqdga? Bo'ldi. Qanaqa bo'lsa, Malibu'si borga barter qilamizmi buni agar? Yo'q, bro. Kom Jangro salondan olmoqchiman. Salondan olmoqchisiz. Gap yo'q aka, nasib qilsin. Telefon nomeringiz? 91lik 365 3900. Sağ bo'ling aka. Kobalt'ı hurmatli amirlar, Mokris'dan so'raganlarga davom etamiz. Mokris'dan ko'rsatishdi. Bu 070 nomerda ekan. Norin mashina bozoriga ham Andijon partiya mashinalari juda ko'p kirib kelyapti, chunki endi kelasi bir joydan, pastda nima deydi, yonma-yon viloyatli ekanligi uchun. Ko'chib qopti bu ya, Islomjon. Ko'chib qopti buni. O'zbekona. O'zbekona qo'lishib yuboribdi. Necha ekan paysi? Yilini bilmadingizmi buni? Yo'q, endi. Paysiyasi 2 menimcha, adashmasam, chunki ABS konsenar ham yo'g'i bor. Balonlari o'rtachadan past. Qishga bo'lmaydi, almashtirish kerak. Assalomu alaykum. Yil necha ekan aka? 2023 ekan. 361 ming yurgan. Bo'ldi. 3 toza. Umuman yo'qmi? Orqani ham ochib yuboringchi. Orqasini ham. 3 paysi. Kraska toza. Siz ichida chiklab bor ekan. Yordam berasizmi? Bo'ldi, bo'ldi. Shaffof. Shaffof. 50 million so'm yetadi. Zapaski ham bor. Vo, mashinaqa sherigim bo'lsa, yordamchi. Ammo qimmat ishlayman. Qimmat, ha? Islomjon taniganlar bosib qo'yinglar. Islomjon mana yili 13 dedimi? Bilmayman. 13 ming toza adashib qoldim. Yurgan 300 qancha? Qancha narx edi taxminan? Tavakka qancha toza? 7 ming atrofida aytadi. Bo'ldi, so'rayman endi. Aka narx qancha buni? 7.5 mingga beramiz. Beradiganimi? To'g'riga bitmaydimi aka bu? 7.5 dan yo'l qilib berasizmi yo'qmi? Yengil, ha? Gap yo'q. O variantlar qana bo'ladi? Variant yo'q. Naftga toza tekshirib olish uradi. Motor hadoy zo'r. Zo'r. Liboydagimi bo'ladi? Bo'ladi. Telefon nomerlar. Podarka 500 dollar. Nomeringizni ayting. 90lik. 90lik. 571. 571. 7900. 7900. Nomeri podarka ekan. Genga chiqadi ekan. 070. Egasidan. To'rtta odam ichida o'tiribdi. Egasi desizmi? Yo'q, dehqon, lekin shu aytganingizdek 7000 ga loyih mashina ekan, 7200-7300 bo'lsa bo'ladi. Endi bozorda hisobini ham oling-da, bozorchi qimmatlab qoldi. Qimmatlab qoldi, lekin 7000 ga ozgina tikda baribir, ha? Meni shaxsiy fikrim, endi oladigan odam 8 ga olsin, oladigan odam 7 ga olsin. Xudo qiling.
yettiğim konu şey ihtimali kopa da halası. Siz cetçle işle değişti ama ya varken. Yine de bitti yine nusu buna kraska taze üçüncü payısı. Şu balon koyuvası yettiğim gün tutsa oluyordu adam ya zor bulardı. Kuzgun 18, hürmetli abonacılar bana Kobol sonra geldiler ki Kobol'da 3.5 bin dolar pul bulan çıkıyken bank yoluyla Kobol borken tayyor haklısınız. Kuzlar yol yolunu kursatıp sizge malumatlarını verişip bank yoluyla şarayet kibirişedirken haklıçılar için 3.5 bin dolar pul izi bulsa. Hop, peki kraskası kanaka bunu? Kaput 3-9 bin önce oldu da bor halos oldu. Hop, yürgeni? 110 bin yürgen. Avtomata da işmesin mi bu? 3 payısı euro. Euro. Kraskası şimdi kolumla kursatıp koyduk. Şimdi oldu. Şimdi oldu. Aha, buldu. Balonları yengeyken herke başka cahide kirasa topuş almaydı. Daha halası. Buldu, topuş olmasın, bulmasın. Kirasa kirasa bu sızak bula diyor. Yok iken. Ana halatı, tamat korupka 116 bin kilometre maşına yürgen. Ana halatı. Yılını neçe diyordunuz? 19-18. Yakşı iken. Kinokaylarım koyulgen. Orqa tanrovka emas parda ekan-a? Mana orqa ko'rinishi. Agar siz bilan naqd pul ko'rinishda ham, xolisa bank ko'rinishda savdo qilinsa bo'ladi. Xo'p. Damas. Genga qana bo'ladi? Oz bank qilmoqchi bo'lsa, nomiga o'tkazib, nomer qadab o'zining nomiga bank bo'ladi, to'g'rimi? Misol naqd pulga olinsa, generalligiga chiqib o'radimi? Ko'ramiz, ha, generalligiga chiqib o'rdi. Motor ochilmagan-a bunda, ha? Pakeleyine koyulgen eken hani halatı. Faktörlerine çalıştırıp koyulgen. Ama yok koyulgen. Ho belki bana bank yolundan benim haberim yok. Mesela bank yolundan haklı uçurlar bulsa. Kana buladı yöntmeleri. 4 euro. Bank yolu şu 3.5-4.000 verişedi. Fonunla boşuna afarınıyla böyle nomları koyduk. Banka zaloku koyuladı. Kalan sunmanın 3 yılına boyunda, 36 yılına boyunda, ay mağdur olabilir şey. Haklı uçlar için indi bu. Haklı 3.5 milyon dolar pul verildi, ay mağdur 3 yıl devamında ayı ortaça kançadan çıkardı? 2.5 milyon, 3 milyon da ötmeydi. 3 milyon da ötmeydi, 2.5 milyon tepesi şu atrafda. Paskı, oksuna kadar. Bu yendi yıllık kançadan faiz ki, yeni kaysi banka alpalı? 17.5. 17.5 faiz yıllık. Anor mu? Anor bank alpalı. Bo'ldi aka, xolochilar na xolagalar valinmaga chiqishadi. Narxini qancha beramiz? Shu beramiz, 10400 aytib turibmiz. 10400 aytilyapti. Bir pochkan pastda kelsa bo'lami aka buni? Endi kelishami? Janaqa pastda emas u. Atrofida. Bo'ldi, 10000 atrofida yozildi aka, xudo xolasa telefon qilasizlar, savdo qilib olasizlar. Telefon nomer 99514-0077. 2014 hurmatli obunachilar yana bitta mokri 2014 142 000 km yurgan. U 40 partiya. Xo'p, yoshi kattaroq bir akaxondan ekan, tog'adan bir hozir ma'lumotlarni bir so'rab sizlarga havola etiladi. Bismillah. Qani. Ana. Ochmadim. Yo, bo'ldi. Toqa ko'rib oldim. Taglandi ham bir ko'ring endi. Tagini ham ko'rsatib qo'yaymi? Qishki kunda endi buyon bundan buyoq qo'llamizlaydi mana bular ha. Shuning uchun bo'ldi. Tirishchilikdamisiz? Ha, tirishchilikda. Xudo xolasi yo'lda qilib beramiz. Tozami bu? Yo'q, kirilovi uchun bilan shu bir eshigida oldimdan bo'ldi. Oldi kirilov. O'shani ko'rsatib qo'y. Yon bosh pardalari bor ekan. Kaytı da? 7.5 yegan ha? Krilon 3'ü bilen eşi. Krilon 3'ü bilen eşi yok bu bugün ha? Yok. Altına cevabını aldım. Lakip onu sefer. Ha. Şile bir ötken. Çünkü burayı da okşatıp o muydu? Uşan için yok bu. Lakip var ilgen eken. Lakip olun. Lakin. Kraskası yok bu masakın. Açılmadan aldım o kadar. Yürgen yani 114 bin geldi ya da şimdi sen. 142 bin miydi? Ha. Neçe paysiyası bunu? 2 Azya. 2 Azya. Salon diyeyim kursat koy. Hani bismillah. 142 bin kilometre yürgen. 2 Azya. Halatı zor. Salonlar az kutu yürgen o da halası. Narkhan çakı biraz indin bunu? Nasıl savdası yok ha? 8 bin azmaz ötü bir hemen diyorsun. Yok. 8 bin 200'den Pasta bitmedi ha?
8 bo'lsa beriladi ekan. Endi 2014 4 diska baloni qo'yilgan ekan. Bo'ldi. Shu kraskasi shu yerda bor ekan, lekin mashina zo'r istaralay ekan. O'sha yerda kraskasi yo'q bo'lib turib 8 ga berganda zo'r bo'lardi. Mayli. Telefon qilishadi, Liboy dokument bo'laveradi. Afarmay bo'ladimi? Telefon nomeringiz nechilik? Bu yoqda bormi nomer? Yaxshi. 97lik kod bilan 266 67 76 2014 140 2000 km yurgan. Davom etamiz. Kobalt ishqibozlari 2013-yilda ishlab chiqarilgan 218 000 km yurgan mashina Kobalt. Qani ko'rib turganlaringizdek, pozitsiyasi to'r bo'lish kerak. Kumho balon, balonlar o'rtachadan pastroq, qishga bo'ladi, yomon emas, lekin danli yo'llarga, masalan, perovallarga chiqildi, nimasi qomotda balonda. Mana holati. Yaxshi. Avtomat ekan-da, aka. Tur. Yaxshi. Bo'lishi qo'l, hamma yo'g'i bor, holati yaxshi. Avtomat korobka. Orqa holati. Old orqani ham ochib yuboring, aka. Ha, orqa ochilibdi, oldin oching. Metani bor ekan, metanni ham yana material bilan o'rab qo'yilgan ekan. Shu mana holati. Oldi ko'rinishi mana. Ochib yuboring aka. Yo'q, telefonda gaplashyapti-da. Buni dehqondan shekilli, mana chiroqlarni almashtirish kerak. Sarg'ayib ketgan. Yangisini bosib qo'yadi. 2000 polirovka qo'yadi. 2013-da 21 ekan deb yuraveraskan. Xo'p, mana motor holati. 4-chi pozitsiyaligiga konditsioner, ABS, hamma yo'g'i bor. 3-chi pakelina gaz reduktorda ekan. Past kapotniklar bor. Mana oldidan ko'rinish holati. Soqqasini bilaylikchi buni. Aki, kraska qanaqa? Bitta kirili orqada. Qolgan joyda olsa. Zo'r, oka, zo'r. Yaxshi. Narxi 8000 kami bor. Orqada bitta kirili kraska. 7 laki bitam aka bu ish. 7.5 ming atrofida variantlari yo'q. Naqdga. Liboy dokument bo'lami axir? Bitta kirilida kraska, motor xadovi zo'r. Telefon nomeri deydi aka. 93lik 775 77 88 77 88. Obunachilar, 2021 4000 km yurgandan so'raganlar bormi? Mana yangisidan qisqasini aytganda, yangi Kobalt so'raganlar uchun 2021 ni bir qator ko'rsatib o'tamiz. Oho, 21. Oz pozitsiyalarni bilamiz. Orqa holati. Metan qo'yildimi aka bunga? Zavodski holatdami hamma joyi? Hamma joyi zavodski holatda. 4000. Aha, mana 4000 km yuribdi. Yaxshi. Orqa tomonlari mana yangi mashina, baribir yangida, qaranglar. Benzinda ekan, 4000 km yuribdi. Abagripsi de napilus yana o'rindoqlasi degandan. Zavodskoy holatda qanday bo'lsa, o'sha holatda turibdi ekan. Xo'p, narxlari qancha ekan buni? 11200. 11200. 11200 narxi etilyapti ekan. O'zimga ham qiziq buni narxi. Chunki ko'pchilik qiziqyapti. Hozir endi narxlar zavod ko'ryapsizlar, to'lovlar juda chatoq, shunga narxlar ham oshgan. Nomer qadalgan aka bunga? Ha, nomer. 11 da pastda bitadi bahar aka bilan? Ha, hozir. Hozmos kelishtiriladi-a? Bo'ldi. Buningiz nechi? 13 mi bu? 13 143 000 km yurgan. Toza. Bir de iki kılınganı mı? O neçiydi? 2 euro. 2 eurosu mu? Pozisyası onun karamapı, leke abagrafiydi. Mekaniki hem avtomatliği hem karamapan nari gene. Yengi ye. Hayal ketip koptu. Mekaniki 2 euro yeken demek o. Bu bir de iki kılınganı yeken. Ana, oyna kutarışla vayıptı kolda bugün. Ha, kim amnak elektronik kılınganı yeken. Yurgan ma'lumotlarni bildik. Poli chuqullari bor ekan mashinaning. Holati yaxshi.
Ana orqa holat. 80 partiya ekanda 2021 11 mingni pastda bitsa 2 euro. Yomon emas. Nima dedilar? Holat. Birinchi pozitsiyaligiga konditsioner yo'q, ABS sistemasi yo'q. Standart tormoz va bez konditsionerda shu. Uchinchi pakalini gaz reduktor bor ekan, bu yoqda gaz reduktor. Shu energiya akkumulyator. Aka kraska toza dedingmi? Ha, shu joyida petnosi bor. Ha, ozgina. Qolgan joyda yo'q. Temir meta orqada 90 talik. Bunisining narxi qancha aka? 8000. 8000 shu beriladi. Tirichilga aka sizlar. Qancha so'rashyapti endi buni eng oxiri chiqqan aka, so'ramasa. 7100 qilishdi. 7.5 pastda savdo qilsak bo'ladimi? Hisob chiqami? Chiqmaydimi? 7.5 beriladi. Beriladi, ha? Bu ham variant yo'q, na. Liboydakmet bo'lami bu qanaqa edi 80-da? Afarmet chetda bitadi. Bo'ldi. Ikkalasiga bitta nomer beraveramizmi? Nechilik? 93lik. 496. 23. 80. 6. Bo'ldi. Mana ko'rdinglar, yangisi. Akam bu yoqda o'ylanibdi. Nima o'ylantiribsiz aka? Siz fikringizni bilaychi aka, mana 2021 4000 yurgan 2 euro ekanda mexanika. 21 11 dasta bitadi deyapti. Qanchaga bitsa bo'ladi endi bu? Do'stona maslahat. Qancha olsa bo'ladi? Naqdga. Naqdgami? Aha. 6. Ha? 8 yozsa bo'ladi, 6. 10600 mi? Ha? 10600, 10800 gacha. Dehqonda endami? Minutchi. Siz 10.5 ga olasizmi endi? 14 akalar ko'rib o'tamiz. 50 166 nomerda. Ha? Akam uchun juda chiroyli nomer, zalatoy nomerlari generalligi beraverasan kinga. Beraveraman. 14 aka kraskasi qanaqa? Kapot ustida orqa kirilda bor. Kapot ustida orqa kirilda bor. Bo'ldi. Hop. Nima deyam? Yurganichi. Sletilda bir qarichi mashinachacha bor ekan, chiqib qoldi. Sletirda ham chiqib qoldimi? Mashinada ham ozgina bor ekan. Tirishchilik aka? Shu tirishchilikdagilar ham yeb qo'yadimi kraskadan yo yemaydimi? Yeb qo'yadi. Adashib qo'yganlar bo'ladi. O'tganda bir aka bilan gaplashuvdim. Misol gapirganda 7000 ga olgan mashinasi, kerak bo'lsa 6.5 ga ham bergan kunim bo'lgan dedi-da. Bo'lib turadi anaqasi ham. Valonlari o'rtacha emas, yaxshi ekan. Zo'r ekan. Oh, salon holati 2 ekan-da aka. Ha, 2. 103000 yurganmi u? 103000 yurgan. 2014 poli chuqul hamma yo'q, chuki-chuki. Chuqul ham bor, beraveraman. Uyda ya? Ha. Kelchakni yudirib olib qo'yganmiz. Dorda osonlik turib topdi. Chevrolet ravon qilingani orqada. Bo'ldi, ochildi. Metani chuqullarni yudirib qo'yishgan ekan, anaqalari polilarni. Berishadi ekan. Zo'r. Metani orqada mana. Qaytdi. Qaytdi bu. Petno, kraska bor. Kraska. Ana holat 2-3 ABS kansi ham yo'qi bor. Aka o'zim bo'lib qoldim o'zi, hamma joyga bor edigan. Duxini berdi bular. Ha. Ha, Islomjon chuska bora olmay qoldi. 4.5 ming jarima chiqib qoldi. 4.5 ming to'ladim, ketimga yana kelyapti. Yana ya? Bormayapti. Chuska bor, 4.5 million to'ladi. Aka, mana qarang. Chusda ko'ryapsiz, Norinni ko'ryapsiz, Andijonda ko'ryapsiz, Namanganda ko'ryapsiz, ha? Qaysi bozorga bormayman men, aytingchi. Hammasiga boraman, ha? Radar bola boraveraman. Yurede bo'lish kerak. Andijonda yo'q yo'lida. Ha. Bor. Kamda? Endi juma kuni kelganjonda nimadan qo'yapti? Jumadan qo'yapti. Biz ungacha qaytib olamiz-ku. Keyin Farg'onaga qo'ymaydi, Namanganga qo'ymaydi, misol. Aha. Endi naryalarga qo'yadi. Qo'qon bilan chusta ehtiyot bo'lish kerak-ku. Ha, Qo'qon bilan chusta. Men mashina so'mga qilyapman, qoching. Narxi qancha buni? Narxi. Vau, over, uni bilan. Narxi 8.5 kam bor. Qo'lga tegdi, 8 ni pastda bitadimi? Ozgina pastda. Ozgina 8 pastda bitadi. Variantlari yo'qmi? Yo'q. 50 so'm 100 so'm kam bo'ladi ekan. Faqat naqdga. Bir oyga qo'yib beramiz, xolos. Nimani qo'yib berasiz?
100 dollar verirse. Ha, kami bo'lsa mı? Kelishgan narxiga 1 oy qo'yib beradi. 1 oy qo'yib beradi. Odam 1 kun ham xato qilmaydi. Misol dokumentalni qilib qo'l yozma ravishda 1 oyga narsa savdo qilinadi va 1 oy yo'lini qilib beriladi, gap yo'q. Nomer nechilik? 93-lik. Aha. 490. 490. 35. 35. 57.